Bu on kattaning oti bo'lsa bas o'zi yetar. Shu asnoda kuylayina O'ktam polvon norini. To'y bergan zotga aytsin topgan tutgan borini. Shodiyorning samani ko'pkariga ko'rk bo'lar, uni mengan polvonlar kuchlariga erk berar. Surxondaryo tomonning Mannon xoni kelibdi, Sanjar polvon Murodning jironini minibdi. Ana Jamol uloqni egariga eldirdi, ko'pkarida qahramon ham borligini bildirdi. Abdurahmon Zafarxon orqasidan ergashdi, otlari sakrab balandga bir-birini tishlashdi. Bakovul halol deya bor ovozda baqirdi, polvonlarning hammasini qorazotga chaqirdi. Xullas aziz yurtdoshim, aytay desam otlar ko'p. Bu yelimning to'ylarida aytilmagan zotlar ko'p. Ison bobo Taysinimi yo Fozilning shamoli, hammani maftun qilgani Kamilaning jamoli. Akmaljon Doniyorjon ko'pkarining fanati, hech qachon qayrilmasin o'zbegotin qanoti. Bir pasgina kuyladim polvonlarning orini, el tanisa bo'ldi-da ya Lazizjonning nomini. Bir pasgina kuyladim polvonlarning orini, el tanisa bo'ldi-da ya Lazizjonning nomini. El tanisa bo'ldi-da ya Lazizjonning nomini. Ey to'yxonaning oldida buvalar oshlandi-ya, keling aziz yurtdoshim, ko'pkari boshlandi-ya. Bakovul otni minsin, polvonning zotini aytsin, shoh uloqqa chopganlar. Bu on kattaning oti bo'lsa bas o'zi yetar. Shu asnoda kuylayina O'ktam polvon norini. To'y bergan zotga aytsin topgan tutgan.